savob uchun rivoyat. Hazrat Umarning o'g'li Abdulloh roziyallohu anhu bir kun tuya so'ydilar. Tuya so'yilib, go'shti nimtalandi. Abdulloh xizmatkorlariga qo'shnimizni unutma dedi va oradan bir oz vaqt o'tgach yana Yahudi qo'shnimizni unutmadingmi deb so'radi. Xizmatkor: "Afandim, hozir aytib edingiz. Qo'shniga go'sht ajratib qo'ydik, hozir olib chiqib beramiz" dedi. 3-4 daqiqa o'tib Abdulloh xizmatkorni chaqirdi va qo'shni haqqini berdingmi deb so'radi. Xizmatkor: "Afandim, uzr so'rayman. Shu paytgacha sizga itoatsizlik qilgan emasman. Bilasiz, keyin ham qilmayman. Nega bu qo'shni to'g'risida bunchalik qayg'urasiz?" deb so'radi. Abdulloh roziyallohu anhu: "Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qo'shni haqqi to'g'risida ko'p nasihat qilganlar. Hatto qo'shni qo'shnining moliga merosxo'r darajasida bo'ladi" deganlar.